Endi dizigotali urug'lanish, ya'ni dizigota urug'langandan keyingi hosil bo'ladigan egizaklar haqida tushuncha beraman. Bunda dizigotalikda ayollarni ikkita tuxum hujayrasi rivojlanib, erkaklarni, ya'ni o'g'il bolalarni ikkita spermatozoidi bilan alohida birikadi. Bir vaqtni o'zida ikkita tuxum hujayraga ikkita spermatozoid kelib birikadi. Ya'ni ayollarda o'zi normada bir oyda bir marta o'sha ovulyatsiya bo'lib, tuxum hujayra bir dona rivojlanadi normada. Lekin shunday holatlarda, ya'ni ikkita tuxum hujayra rivojlanib, ovulyatsiya paytida ikkita tuxum hujayra mustaqil ikkita tuxum hujayra chiqsa, tuxumdondan ajralib chiqsa, ovulyatsiya paytida o'sha erkaklarni spermatozoidi juda ham ko'p miqdorda bo'lgani uchun o'sha erkaklarni ikkita spermatozoidi ayollarni ikkita tuxum hujayrasiga alohida kelib birikadi va homila chaqaloq rivojlanishni boshlaydi. Ya'ni bu yerda bir vaqtni o'zida ikkita chaqaloqcha rivojlanib kelyapti. Endi bu yerdagi chaqaloqlarning jinsi monozigotalikdan farqini aytaman. Erkaklarda ikkita spermatozoidi, ya'ni urug' hujayrasi agar ikkalasi ham XX shaklidagi spermatozoid bo'lsa, ayolni ikkita tuxum hujayrasi bilan biriksa, ikkita qiz bola, chaqaloq, egizak rivojlanadi. Agar o'g'il bolalarni Y shaklidagi spermatozoid ikkita dona Y shaklidagi spermatozoidi mana bu ikkita tuxum hujayra ayollarning tuxum hujayrasi bilan biriksa, ikkita XY ya'ni ikkita o'g'il bola rivojlanadi. Va yana eng asosiy farqi, agar o'sha ayollarda ikkita tuxum hujayrasiga erkaklardagi o'g'il bolalardagi spermatozoidlardan bittasi X bo'lib birikib, bittasi Y bo'lib birikib, ya'ni qo'shilsa, bitta o'g'il bola, bitta qiz bola egizak rivojlanadi. Endi farqini aytdim. Dizigotalikda ikkita tuxum hujayraga ikkita urug' hujayra, erkaklarda urug' hujayrasi birikib, ikkita alohida mustaqil ikkita chaqaloq rivojlanadi. Bularning jinslari ikkita o'g'il bo'lishi mumkin, ikkita qiz bo'lishi mumkin va bitta o'g'il, bitta qiz bo'lishi mumkin. Bu dizigotali egizaklarda. Endi monozigotaliklarda aytdik. Bitta tuxumga bitta erkakning urug' hujayrasi spermatozoidi birikkanligi uchun o'tda faqat bir jinsli bo'ladi. Yoki ikkita qiz, yoki ikkita o'g'il. Mana shunaqa holatlar. Endi yana ham chuqurroq tushuntirishlar olib borish uchun yanagi ma'ruzalarimizda, video lavhalarimizda tushuntirishlar olib boramiz. Ya'ni o'sha ikkita jinsli yoki bir xil o'g'il bola yoki bir xil qiz bola yoki bitta o'g'il bola, bitta qiz bola va
uchinchi farzand, ya'ni 3 talik, 4 talik, 5 talik juda kamdan kam holda 5 talik uchraydi, lekin 3 ta, 4 ta uchragan holatlar ham bo'ladi. Bular mavzusida yana alohida video lavhalar tayyorlaymiz. Yangiliklar, ma'lumotlar berib boramiz.